Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan biz Juha Gamer. Bugungi videomizda yana admin saylashyapti. Bu safar mana bu Abu Minecraft bilan qani bir ko'ramiz. Qani olmasam ketdi. Salomlashibdi bu ham. Qani olmasam ketdimi? Obunachilar boshlab oldi. Mir yoniga bor. Ertak, bizni Mir chaqiryapti ekan, yur. Yetgansan. Bizni Mir chaqiryapti ekan, Mir uyi bu yoqda, bu yoqda. Nashaxmidi? Nashamidi? Qaq deydi va adashib ketdim. Hamma şey, Ha. mana shu. Assalomu alaykum, Mir. Assalomu alaykum, Mir. Ha, sizlarni men bitta yangilik bilan chaqiruvdim. Bizning yangiligimiz bor sizlarga. Voy, nima yangiligimiz bor? Nima biz adminlikni qo'lga kiritdikmi? Ha, albatta sizlar endi adminsizlar. Oo! Voy, rahmat. Obunachilar. Rahmat, Mir. Yo'qma, yo'q. Obunachilar. Bu sizlar yangiligim, ya'ni hozir men 3 gacha sanayman va sizlar admin bo'lasizlar. Va nihoyat sanay tez. Va nihoyat biz adminmiz. Biz ham sanaveraylikmi? Ketdi. Bir, 2 ikki, 3. O'zi biz kreativdamiz. o'n. Kreativdamiz. Chiq eshikni. Voy, bronini ham berildim. Yo'qmoy, uyga olayapman. Man uyimga betaman, короче, keyin qishloqqa qaraman, yo'qma, yo'q. Короче, man buni olmasam. Mana o'qing, obunachilar. Obuna. Obuna bo'linglar. Короче, man mana olaman. To'xta, manadan kelamiz endi biz. Короче, uyini boshlasan, ham chiroyli qilaman. Biz bermiz. Va meni tabriklarni. Tabriklash shartmas. Shartmas. Senga buni oshnali beraman, galim. И uyimizni mayli bekor nima qilaman. Noldan nima qilib olamiz, do'stlar. Kanalga obuna bo'ling, adminman уже. U, ura. Короче, bu yoqlarni qilib olaman hozir, obunachilar. Meni uyim senkidan kattaroqda, o'shanga qiynalaman. Bugun pauza qolibdi. U ham YouTube'ga video olyapti, obunachilar. Nima qilibdi? O do, obunachilar. Obunachilarga uzr. Короче, man Ha, uyimni uyimni- Ha, uying ustini qisaman, ichini bezataman. O'tish. Yine mana men olamiz. Oo, masha yoqqa qo'yamiz. Yo, bu kerak emas. Bizga anil kerak. Anil. Undan ana kitob. Yomon man ancha bo'laman. Looting. Ancha qilib oldim. Do'stlar, obuna bo'linglar. Короче, man uylarni temirdan qilaman. Oo, diamond. Yo'q, man yerdan davom ettiraman. Короче, davom etamiz, Ey, obunachilar. yosh. Chunki qilib olaman, videoni qilaman. Ele nima bo'lyapti? Ishlamadi-ku. Ha, bizga anol kerak emas. Endi mana haligi mana o'stiramiz nima? Unda bo'lmadi, mana bo'ladimi bo'lmasam qilolmayaptim, obunachilar. Minecraftdan o'ynamay yetganimga bir 3-4 kuncha bo'ldi. Nima nima? Ye fakil. Dush. Abu Minecraft. Abu Minecraft. Oh. Va sanga mani qilich kuching ko'rsataman. Bu yoqqa chiqding. Uzun. Yo, obunachilar, men shunchalik qoldim. Bemalol ancha zo'r bo'ldi. Ey, do'stlar, chiroyli ko'y, mana ko'ryapsizlarmi, kim meni boshqaryapti? Bu qishloqlar xafa bo'lib yurmani, biz bo'ldik. Ular qatnashib chuta. Nimaga ishlamayapti man qilgan narsam? Yo, kompyuterim yangilayapti. Knigisi ekan-ku. Gamer. Ha. Hatto biz ikkalamiz rejalashtirib ikkalamiz adbimiz-ku, kreativ berishga bizga. Shunday yaxshilik qilmoqchiman qishloqqa. Bega basseyn va market ochmoqchiman, ya'ni do'kon ochmoqchiman. Keladi qani. Jo'xa Gamer, Ha. ikkalamiz do'kon ochamizmi? Hop. Hali yana 15 kundan keyin bizga yana Suriyol qaytib keladi. Suriyol qaytib kelganda bizdagi odamlar adminlik yaxshilikda qoladi. Keyingi yilda ham adminlik o'ynalganda biz chiqishimiz mumkin. Garchi mani ham dumaloq qoldi. O'nchiligini olmalikki. Yo, bunachi mana ham dumaloq qoldim chunki Ne bu o'zi Yaxshi bunga bo'ladi. qilich yetishmadi-ku. Короче, mana cho'tka bo'ldi uyim mana. Xo'sh, cho'tka bo'ldi. Men hamma jotimni kuchaytirib. Короче, endi biz Jo'xa Gamer, faqat o'zingni o'ylama, bu yoqqa ham chiq. Men ustimga hech nima kiymabman, obunachilar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Telefonda o'ynab sizlarga harakat qilib videolar chiqaryapti. O'shada bular obuna bo'lmay ko'rishyapti, sekin-sekin qaytishadi. Video yoqamiz, obuna bo'ling obunachilar. Sizlar uchun ishlayapti. Endi ancha adminligim Yana. Ochkalar. Izurda yopdi ekan. Короче, Kitob mashina ham oldim. bo'laveradi menga. Mana shu ancha jamcha ko'priga bo'linib ketmaymiz. Mana bo'ldi. Menga mashina ham bo'laveradi. U cho'tka bo'ldi. Короче. Aha. Va keyin biz maniga nima qo'yishim bu yoqqa va o'zingni o'ylayverma. Obunachilar, man nima plyus qilyapman, bu mani g'alati tuyulyapti. Bu yoqqa. Jo'xa Gamer. Ha. Bu yoqqa. Hozir mana shu bitta narsa shuni o'qib ola. Tez короче, biz bularga taxtadan quramiz. Taxtadan uncha olmosib ketmasin, bizni qishloqligimiz bilinib tursin. Yana. Iya, aytgancha man golemga yana bitta golem qo'shaman. Bizni golemlarimiz ham ko'paysin, a? Zombilar Ko'paysin, ko'paysin. Короче, man hozir mana buni olaman. Bu Minecraft eski Minecraft uchun mashina yasaladi. Lekin Minecraft 21-versiyalarda esa tuxumi bor uy nimani oldim? Защитника. Так. Bu yoqqa Golemni yana. Mashinga qo'shamiz. Mashina yasaymiz. Bu ko'chka. Golem sanga mana oshni, sanga oshnalar ketdi mana. Защитник, защитник. Yordam bo'ladi golemga, endi mana ham bitta qo'yib qo'ysa cho'tka bo'ladi. Qishloq. Kecha Nima bo'ldi? Житель ni urib yubordim bilma. Man Jacob ya yangisini. Kibrga berilib ketma bunchalik. Desam shunga. Короче, bundan yordam berib turadigan managa. Menga kerakli narsa topilmayapti. Nima kreativda turib kerakli narsa topolmasang endi uyat. Короче, mana bularni- Chudacha, chudacha, сила, сила. Ket endi quramiz. Yoqqa necha сила? Biz mana hozir Komanda bo'lay. Nima taxtadan quraman dedimmi? Bloklar o'tganlar mana bu taxtani. Bani дыхники. Yo'q, yerim sen bu yoqqa ket tez karmisan, o'zingni buzib tashlama tez tezga. Ketyaptim, nima qilish kerak? Короче, biz magazin qurishimiz kerak. Yo bo'lmasam sen basseyn qur. Basseyn qur. Basseyn. Ha. Ha, xo'p, men bitta narsalar o'zimga kerakli narsalar qilib olay. Unchalik borma. O'zimiz yana oddiy yashaveraylik, unchalik ketmasin. Nima deyapsiz, ha? O'sha sizlarga zerikmasligini uchun sal videoni o'tkazib yuboraman. Men hammasi qilib bo'lib, inaki video. Obunachilar, mana nihoyat boshladi, mana nihoyat. Ha, sizlarga ko'rsatmadim, mana ikkala pastiga topolmadim защитный ni. Ey, magazinchi. Magazinchi emasmi? Просто Ichida nimalar bor, nimalar bor? Ishlab, Boshingga tufu desang ha. Sandiqlar to'ldirib chiqma. Sanadagi narsa bilan senga beraman bitta narsa. Nima? Beraman keyin. Nima kerak, hammasi kerak. Bitta keyin. Ha. Unaqa ko'chada. Tur yo'q. Ha, bu bitta ishlab ko'rasan, qarama. Qarama, men kelaman. Короче, menga to'rtta non bering. Hozir beraman. Tez ber. Ana. Men non dedim. Bunini pishirib ye. A, boshingga tufu. Короче, buni qo'yar. Buni qo'yar. Shuni ishlatdi sotuvchilar ham. Insofi yo'q bu sotuvchilarni. Insofi yo'q, mana yuzini ham insofi yo'q. Bu basseyn qo'y. Tamam, endi buni ham. Bitta jinni degan chiqaman mama. Ko'rali, ortiqcha narsalarni ham qo'yib qo'yaman. Bitta men jinni deb o'ylashadi bular. Eshik ham ko'tarib. Obunachilarni uni tinti qani tinti. Короче, bu yerda To'xtab turing. Bizga kerak bo'ladi mana edi. Зажигалка, зажигалка. Oxiri nimalar sotiladi atamdagi? Bomba sotiladi. Yo'q, portlatma. Qay portlatasan? Ishi nima? Tug'illaganida basseyn qurgani. Basseyn kerakmi senga? Ha, basseyn tez ko'taradi. Lo'na qo'yatdim basseynni. Basseynda lo'na. Topaymiz. O'zi ham. Obunachilar, mana shu video 10 ta like yig'adigan bo'lsa, tabriklar. Ha, Men 40 ta bo'ldim. Albatta, Jo'xa Gamer ham YouTube kanali bor, u katta bo'ldi. Biz hatto to'risi bor. Unda 10 barobar ko'p obunachilar. Hammaga U 397 taman. 397 ta obunachilar sinayapmiz. Shunda bir obuna tiq tiq qilib 5 minut vaqt oladi. 5 minut narsaga biz 100 soat narsa qilamiz. Shular ko'rib, yeb, ichib, ichib ketasizlarmi? Garchi ularni yeri bezatmadik-ku, yeri qanaqa rangda qilamiz? Qora. Ofisni qilaman qora va oq qilaman. Yo, basseyn bitadi. Nima ishlamay qo'ygandan qo'rqdim. Bag bo'ldi. Nima qilamiz endi? Yana bu. Abuda bag. Abu. Yana qo'shma hatto. Abu aka, Abu aka, Abu aka. Obunachilar nima bo'ldi? Hech cho'chima bildim hatto. Oo. Mana nima qilib, nima qilib qo'ysam bilmayman. Dudun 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 dudun. Tepa qo'yib ketma. Videoni montaj qilaman, obunachilar. Короче, mana yerga qo'yamiz. Do'stlar, mana Jonli efir, mana jonli efir. Javohir, Ha. men seni qurbonlar dedim, bitta kuzatuvchi bu bolani ham. O, нормальный, нормальный. Sen ko'proq qilmaysanmi, bir kishilikmi? Shuncha uzunroq qil, uzunroq, uzunroq. Jim tur. Короче, tez tez qilmayman. Shaqibda ashula qo'yib. Ashula qo'yaman mana, chunki montaj qilgim kelmayapti. Короче, mana yerga olib qolamiz obunachilar. Sizlarni vaqtingni olmadi, do'stlar, pauza, pauza. Obunachilar, pauzaning vaqti keldi. Basseynni qarani, bitta 2 sekundda bitdi. Ishonasizlarmi? Abu. Abu aka, qalaysiz? Tepa mashinchalik qilib oldim, короче, mana bu yerdan yuzda chiqay buzib, chiqib ketdi. Dog' qilib bosib tashlaysan, nima qilasan? Chiqib, chiqib, va bu nimani turaman. Hali bu yerda ishlab ham ko'raman, kelami qaymagan. Qani kelay. Obunachilar, zo'r narsa qilamiz. Bu ramka qani ko'r bo'ldi. Tashlayman. Okey. Ha, nima kerak? Ikkita non beraver. Ikkita non albatta. Ketsa, bir san ham harakat qilmay bola. Ha, xo'p. Bor, san ham harakat qil, bor yo'qol endi действие qilish kerak, действие. Mana yerga ham ozgina suvni qo'yib, chunki Aka, sizga sovg'am bor. Nima yana sovg'a? Mana. Иди. Короче, hali magazin ochilmadi. Magazin ochilganda zo'r soqqali keladi hali bu yerda. Короче, qani bitta Obunachilar, o'g'rilikka tushamiz. Qanaqa? Va qo'lingni ko'tar. Manga narsalardan bermasang o'lasan. Chunki men adminman. Bo'ldi, ketaman. Man nimaman, man nimaman? San mersan. Qachon yo'qol. Sani davom ettir. Ber, seni portlataman, yurgin. Zo'r joyga berib portlataman. Bu yoqqa kelmasa bitta parchasi ham ishon. Man shuncha qurganim oda bo'lsa, rosa uraman seni. Minecraftda. Hayotda ham uraman seni. San bo'lani. O'ldirib qo'ydim, portlatmoqchi edim. Seni ham qo'yamiz. Uchta. Galimjon. Ya galimga jinnilik qilib yuradi. Galim aka. Yana nimalar sotsa bo'ladi? Nima? Insonlarga temir bersa bo'ladimi, ola soldim. Kitobim sotaylik, bir kitob ham sotish kerak, bu yerda kitob ham sotiladi. Yo'q, nima? Olmaysan, nima? Ularimiz pul chaqirib turadi, chiroyli qilib. Bitta, ikkita, uchta. Oo. Ya'ni kir Kreativ rejim tugadi deb yaxshilik ish qilib ketdingmi, ish bo'lmasa ozgina bo'lsa ham. Galimlarni o'ldirib ketdim. Tiriltirali galimlarni. Короче, bizga shunchalik kuchayganimiz yetadi. Endi oxirgi marta oladigan narsam bu uxlama. Voy, charchadim. Bilsam mana buni. Vallah men ketdim. Sanga sovg'a bor. Qaragin, Qanaqa sov kerak emas. Bo'ldi, короче, bizni vaqtimiz. Sevgilim men senga gul. Jinnimiz eza bola, короче, men qo'yimda to'lib ketdi mollarim. Oh my God. Narsalarni qo'yib olay. Короче, uxladingmi? Oz uxlamamda. Shu uyg'un kelmayapti-da, telefon ko'rib yotaman deyaptim-da. Короче, bir marta yotog'a olaman va man oxirgi marta menga yodgorlik bo'lib olib qo'yadigan narsam bu nima bola? Buni olaman, go'sht olaman, qo'lim achib qolmasligi uchun. Mana Ha, bu oxirgi narsa oladigan narsam nima? Hozir. İyi mana bir bunaqa o'lish nima bola? Uxla tez tez. Bir, Hozir. ikki, uch. Bir, obunachilar Lekin shuncha narsa qoldi bizda. Mana bitta ko'raylikchi. Birga bir jangga chiqasanmi? Buni ko'rib Shu videodagi video tugal. Qanaqa jang? Вообще zo'r paytlar bo'ldi, lekin kechalar. Ha, qara, mani Galimjonni. O'ldiraverma Galimni, bizni himoya qiladi ular. Dirong, dirong. Galim o'ldirma, oz chiqib olay, kun yana nimalar o'zgardi bu yerda. Mana soatim yo'qoldi, chunki soatim boy sindirib beruvdim. Bitta soat olamiz, bitta ramka olamiz. Bo'ldi, biz yangi soat qurib olamiz. Buni nima bo'ldi. Короче, bir ko'chaga chiqib yuraylikchi. Obunachilar, короче, like bosib qo'yinglar. Bundan so'ng videoni oldinda. Va bitta jang qilaylik, kim kuchliligini bilib olaylik. Endi shuncha narsa bor-u. Ya, mayli, mana ham qo'lda jang qilaman meni. Qo'lda. Ha? Короче, hamma narsani yechsan ham. Hozir yechamiz. Hamma narsani yechqin. Hech nima yeb olmaganmisan? Yo'q. Hech nima yemaganmisan? Ha. Короче, bir, Bir, ikki. ikki, uch. Yo'maya. Yo'maya, yo'maya. U hali challengelar ham olamiz biz, video olamiz, video olamiz, video olamiz. Hali bunaqa bu haqida ham video. UFC video ham olamiz obuna bo'lsan agar. Yetdim. Darajam 7 ga aylandi, nolidi. Iymonda shundan ol daraja berdi. Ne? San biror nima yeb olgansan, sag'ir pismiq bo'lasan bilsa to'g'risini. Va yurgin, yurgin va yanimga bitta keyin, keyin, keyin. Hap tur. Bo'ldi, bir bo'lsin o'zini bilsam. To'xtab tur. Men uyimga kirib turgin, hozir zo'r narsa qilaman. O'sma. Mana bitta urgin, bitta urgin. Mana bitta urgin. Hap tur. Bitta urgin. Va senga zo'r sovg'a oldim lekin. Bitta urgin va shu joyda O'lasan. o'ldim. Ana endi dava yana urushamizmi? Senga Obunachilar, mana menga sovg'a bermoqchi ekan. Qanasan? Beraman. Mana senga sovg'a. Mana senga bitta sovg'a bola. Mana sovg'a. Ha, ey, man ko'rib turibman sen sovg'a. Mana bu senga. Menga bola kerakmas, yo'qol. Va bu mana aka, брат. UFC birga bir jang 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 jang. Bitta ursam Lekin qo'tyapti, yomon yomon. Yana bir bo'lib qoldi. Obunachilarimga yomon ko'rinmasa. Video tugadi. Obunachilar, shu joyda videomiz tugadi. Sizlar bilan biz Jo'xa Gamer bo'ldik. Xullas, obuna bo'linglar, like bosinglar. Sizlar bilan biz Jo'xa Gamer. Bo'pti.